Ishxonadagilar bilan dam olmoqchisizlar-yu, lekin kattaroq joy topolmayapsizlarmi? Chorvoni bo'yidan sizlarga joyi zo'rini topib qo'ydim. Bittada 25 kishidan 80 kishigacha bemalol qabul qila oladigan Lazanni dam olish maskaniga miyadagi charchoqlarga dam berishni xohlovchilarni taklif qilamiz. Joyimiz shunaqa go'zal tabiat qo'ynida joylashgan bo'lib, odam mazza qilib dam olishi uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Basseyn deysizmi, футбольный поле, bilyard, tennis va qo'shimcha to'lov evaziga турецкий hammam va финская sauna ham bor. Har xil treninglar o'tkazish uchun ham sharoitlar bor. Xohlang ochiq havoda, xohlang yopiq konferensiya zalida. Ovqat qilish uchun oshxonamizda hamma qulayliklar yaratilgan va shunaqa katta столовая zonamiz ham bor. Korporativ mijozlar uchun qo'shimcha to'lov evaziga повар va ofitsiantlarni ham tashkillashtirib berishar ekan. Agar alohida oilaviy dam olmoqchiman desangiz, juda ham zo'r sharoitlar qilingan 2 kishilik va 5 kishilik nomerlar ham bor. Qo'rqmasdan kelsanglar bo'ladi. Xonalar shunaqa pokiza holda, oppoq постель lari bilan topshiriladi va без ЗАГС qo'yilmaydi. Undan tashqari 6 kishilik va 8 kishilik tapchanlarimiz ham bor. Dam olish uchun bundan ortiq sharoit bo'lmasa kerak. Endi narxlarga kelsak, 2 kishilik nomerlarimiz 1 million, 5 kishilik nomerlarimiz bo'lsa 1 million 800 va tapchanlarimiz 700 mingdan 900 minggacha. Ish kunlari 10% скидка ham qilib berishar ekan. Pastdagi raqamlar orqali to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqsanglar bo'ladi.